Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bugun biz sizlarga 7 oylik farzandingizning rivojlanishi haqida ma'lumotlar beramiz. Bizdan tekin va qiziqarli ma'lumotlar, sizdan esa bitta like va obuna bo'lish xolos. Demak, boshladik. Bolaga uchun barcha narsalar qiziqarli. Bolaning mazasi, likopchada nima borligi, nima uchun uni isitgichga yaqinlashtirishmaydi, nima uchun selofan paketlar shitir-shitir ovoz chiqaradi. Bolaning to'liq xavfsizligini ta'minlashga harakat qiling. O'tkir, issiq, elektr asboblarini bolakay qo'llari yetmaydigan joyda saqlang va issiq choynaklardan bolani uzoqroq qiling. Bolakay xavfsizligi uning sog'lom rivojlanish garovidir. Tishlarning faol chiqishi aynan 7 oyda kuzatiladi, ammo ayrim bolalar tishi 1 yoshga yaqin chiqadi va bu mutlaqo normal holat hisoblanadi. Onalar xavotirlanishmasa ham bo'ladi. Birinchi bo'lib pastki kurak tishlar chiqadi, so'ngra yuqori kurak tishlar. Barcha 20 ta sut tishlari bolaning 2-2.5 yoshda to'liq chiqadi. Tishlar chiqadigan vaqtda bola bezovta va injiq bo'lib qoladi. So'lak ajralishi ko'payadi. Tana harorati biroz ko'tarilishi ham mumkin. Bu 38 gradusdan oshmaydi degani. Qattiq konsistensiyali ozuqa iste'mol qilishdan bosh tortadi. Barmoqlarini tishlab o'tiradi. Og'iz atrofida kam sondagi toshmalar toshishi kuzatiladi. Og'riq qoldirish maqsadida tarkibida lidokain saqlovchi gellardan foydalanmang. Bu kabi gellar qisqa vaqt ta'sir ko'rsatadi. Bola esa yelning ko'p qismini yutib yuboradi. Geldan qayta va qayta foydalanish bolaning yelni muntazam yutishi, sudorgalarga, ya'ni talvasalarga, bosh miya zararlanishi hamda yurakda muammolar keltirib chiqarishi, eng og'ir hollarda bola o'limiga ham sabab bo'lishi mumkin. Bola 6 oylikda birinchi qo'shimcha ozuqa berilishi mumkin edi. Endi 7 oyga kelib qo'shimcha ozuqa tarkibiga go'shtni qo'tsak ham bo'ladi. Bola 1 yoshga kirgunga qadar mol go'shtidan iste'mol qilgani yaxshiroq. Chunki qizil go'sht temir tarkibidagi mikroelementi bola organizmi tomonidan oson qabul qilinadi. Quyon go'shti mol go'shtidan ko'ra foydaliroq ekanligi ilmiy tasdiq topmagan. Shu sababli 1 yoshgacha bo'lgan bolalarga mol go'shti berish tavsiya etiladi. Boshqa turdagi go'shtlar ham oz miqdorda berilishi ham mumkin. Va yana shu bilan birga kalsiyisi bor pechenyelarni ham bo'ktirib yedirsangiz bo'ladi. Faqat me'yorida pediatr bilan maslahatlashgan holda. Bolaning psixologiyasi. 7 oyga kelib bolakayning tanishuv jarayoni rag'batlantirilib borilishi kerak. Bir oy avval u ovqatlanishga bo'lgan qiziqishi ortgan bo'lsa, endi uning o'zi qoshiqchalarini ushlashi, sizning likopchangizdagi ovqatdan qo'llarda yordamida ta'mini tatib ko'rishi mumkin. Uning tishlari bo'lmasa-da, ishtahasi ancha yaxshi bo'ladi. Shu sababli ozuqa mahsulotlari qirg'ichdan o'tkazilgan va yumshoq bo'lishi lozim. Va shuni unutmangki, bolakayga tabiiy sharbatlardan berib turish juda ham foydali. Olmani qirg'ichdan chiqarasiz hamda dokada suvini siqib olgan holatda tabiiy sokni ichirasiz. Albatta e'tibor bering, sok muzdek bo'lib qolmasin. 7 oylik davr bola cho'qliklarini boshlanish vaqti hisoblanadi. U sizni qitiqlashi yoki sochlaringizdan tortib ko'rishi mumkin. Bu kabi cho'qliklarni u qiziqishlari sababli amalga oshiradi. Bu holatda bolaga tanbih berishdan foyda yo'q, chunki bola xotirasi qisqa muddatli bo'ladi. Bolaning qobiliyatlari. Faol va maqsadli emaklaydi, o'yinchoqlarni o'zi mustaqil ravishda o'ynaydi. O'zini qiziqtirgan o'yinchoqlarni olish uchun mustaqil emaklab boradi. O'yinchoqlarni butun kafti bilan emas, barmoqlari yordamida ushlashga harakat qiladi. 7 oylik bolakay siz ko'rsatgan harakatlarni takrorlay oladi. Masalan, o'yinchoqni kubikchalarni qanday qilib yig'ishni o'rgatadi va ko'pgina qobiliyatlar bilan yon atrofdagilarni hayron qoldiradi. Bolaning kun tartibi. Uyqudagi bezovtaliklar 7 oylik bolada kuzatiladigan normal holat. Bunga tishlar chiqishi, bolakay uchun noqulayliklar tug'dirishi sabab bo'ladi. Bundan tashqari kun davomida o'rgangan yangi qobiliyatlar tunda ham bezovta qilishi mumkin.
Bolakay tushda o'rgangan harakatlarni bajarishi mumkin va bu uyqudagi bezovtaliklarga sabab bo'ladi. Bola rivojlanishida bu holat normal hisoblanadi. Har kunlik uyquga ketish uchun tayyorgarlik ko'rish, ya'ni vanna qabul qilish, massaj, tebratish, ertaklar aytish, alla aytish bolakay uchun uyquga ketishni osonlashtiradi. Bola bilan qanday o'yinlar o'ynash kerak? Bolakay o'zi mustaqil ravishda ham o'yinchoqlar o'ynay oladi. U o'yinchoqlarni qo'llariga olib ko'rib, yaxshilab kuzatadi. Og'ziga olib borib, mazasini tatib ko'radi. Rang-barang rasmlar tushirilgan ertak kitoblardan foydalanish, bolakay kitob varaqasini o'rganishi va o'qishga bo'lgan ishtiyoqini kichikligidanoq shakllanishiga olib keladi. Albatta, bolakay sevadigan o'yin Kuku kichkintoy qanini ko'p marotaba takrorlash bola kayfiyatini ko'taradi va bolaning onasi uning ko'z oldidan yo'qolishi bilanoq darhol paydo bo'lishiga o'rgatadi. Bolaga nimalarni o'rgatish kerak? Demak, 7 oylik bolaga o'yin vaqtida bolakayga o'yinchoq shakli, rangi va o'yinchoq nomini ayting. Bolakay boshida tushunmaydi va qayta-qayta takrorlaganingizdan keyin u tushunib boradi. Albatta, bolakay bu kabi tushunchalarni takrorlay olmaydi, ammo bolaning rivojlanishida muhim rol o'ynaydi. Nutq rivojlanishi. Bola bilan suhbatlashgan vaqtingizda u kulib javob qaytaradi. Turli xil so'z bo'g'imlarini doimo takrorlab turadi. Kattalarning bolakay bilan ko'proq suhbat qurishlari bola nutqi tezda rivojlanishini rag'batlantiradi. Demak, kanalimiz kuzatuvchilari, maslahatlarimiz, tavsiyalarimiz shulardan iborat. Yoqqan bo'lsa, like bosing va obuna bo'ling va bizni kuzatishda davom eting. Sizni bundan keyin ham bolangizga kerakli bo'lgan maslahatlar kutib turibdi. Rahmat, salomat bo'ling.